Bugungi videomiz maxsus videoni oxirigacha ko'ring aka. Sizga mana bunday sog'liqda deriskisi chiqadi, xudo xolasa. Mashalloh. Mana bu jonivorga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz hoji aka. Akalar, xudo xolasa mana hozir qo'ydi ushalmadik, bir ushab ham ko'rsatdik. Mana buni tagiga ahamiyatni berib qo'yingda, naq bo'g'oz aka mana bu. Arqa bo'yin qizarib mana. Qo'ydi ko'ringda, xudo xolasa mana aka. Arqa bo'ylari qizarib. Tagi ikkalovi ham naq bo'g'ozini zo'rini olaman degan akalarimizga tavsiya qilaman. Mana qo'ydi ushab bir ko'rsatib ham o'tdik aka. Aloqaga chiqarasizlar, ish qivoziga tavsiya qilaman. Jonivorlarga bitta ahamiyatni bering. Ikkizakchi qo'yimizni naq bo'g'ozlardan keldi. Insofi bordi, barakasi bor deyishgan. Hoji aka, xudo xolasa bugungi syomkalarimizda to'qli qo'ylarni haqiqiy zo'rlardan chiqadi. Videoni oxirigacha erinmasdan kuzatib turing aka. Sizga bugun qo'y olmayman degan akalarimiz ham ishonavering, telefon qilib olishadi. Bugunga Doniyorbek arzonchidan egiz qo'y, haqiqiy qo'yni zo'rlardan chiqadi. Xudo xolasa aka, bugun 2026-yil 9-mart, hafta kuniga dushanba, boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya Xudo xolasa kanalimizdagi arzonchi akamizni qo'y firmalariga yetib kelganmiz. Bugungi syomkamizda aka to'qli bo'g'oz qo'ylar, egiz bo'g'oz qo'ydi zo'rlardan chiqadi. Dollar rang haqiqiy qo'ydi shinavandasiga bugun qo'ylarni katta partiyalarimiz yetib kelgan aka. Kecha kungi videomizda qo'y ola olmagan akalarimiz bugun ulgurib qolinglar aka. Xudo xolasa arzonchi akamizdan bugun xudo xolasa narxini arzon qilib chiqarib beraman dedilar. Erta tongdan Doniyor akamiz qo'y firmasiga yetib keldi. Assalomu alaykum obunachilar. Bugungi Akmaljon partiyamiz 3-4 partiya qo'yimiz bor. Laytni bosib, obuna bo'lmagan obuna bo'lib turishdi. Zo'rlardan chiqadi bu. Bugun aka aytganingizdek ko'k ishqibozlarga ko'k qo'ylar sifatlardan chiqadi aka. Egizlar ham chiqadi. Bu ikki partiya egizimiz bor. Xudo xolasa ko'k ishqibozlar ko'k. Qo'ychi zo'rlari keldi Akmaljon bugunga. Joningiz sog' bo'lsin. Birinchi partiyaga aka son nechta? Birinchi partiya Akmaljon 7 dona. Kelar 7 dona, bitta qora variantlardan 7 dan biri Xizr deganlardan kelar. Xudo xolasa bugungi syomkamizda faqat aka siz uchun mana bu jonivorlarga bitta ahamiyatni berib, tagiga alohida e'tibor berib qo'ying aka. Sizga bitta o'zim qara mana fursat bo'lsa ko'rsatib beraman aka mana. 7 xudo xolasa aka tagi yelin tashab yotgan variantlardan xudo xolasa. Mana bu jonivorlarga ahamiyat berasizlar akalar. Soni 7 dona. Yoshligi qanaqa aka bo'ladi? O'sha Akmaljon 10 oylik plus minus qo'ylar. 10 oylik plus minusda o'ta ham go'zalini olib ko'paytiraman degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa siz uchun aka o'ta ham go'zallardan. Mashalloh. Mana bu jonivorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yingda, qo'yiladi velikanlardan aka. Tagi ham mana ko'rdingiz a? Yosh. Bu tish buzmagan hal aka. Mana bularni bitta ko'rsatib qo'yaylik endi. Mana aka. Yirigini zo'rini olaman degan akalarimizga xudo xolasa ishqibozga tavsiya qilaman aka. Aloqaga chiqsangiz yaxshi qo'yga ulgurib qoling aka. Bugun yaxshi qo'ylar kelibdi xudo xolasa. Sifatlardan chiqyapti. Videoyimizni har doim kuzatadigan akalarimiz like bosib, kanalga obuna bo'lib turing aka. Aka bularni Optimiga, realni olaman degan o'zimga o'yirim bo'lib, uyimizdagilar bilan chiroyli qilib maslahat qilib Doniyorbek aka telefon qilyapman deyishni nech puldan beramiz buni? Akmaljon. Oma aka, mayda shuda odam telefon qilmaydi. Mana qarang, gapni eshitdim. Oldim deyshadi. Eshitdim mana. Bizni ham eshitib turibdi. Obunachilar telefon qilib, uka chiqarib ber deysin. Yo Andijon yo Farg'onaga telefon qilsa aka, mana uni uyimizdagilar bilan chiroyli qilib maslahat qildim. O'zimga o'yirimman, maslahat qildim deysa nech puldan beramiz? Realni narx. Bo'ladi yani. Ama tortishib o'tirishmas ama. 53 demamiz. Tortishib o'tirmas. Narx eshitib o'zim ham oldim deb aytsak Akmaljon. Realni narxini aytaman aka. Real narximi 5 million. Baravar aka. Qanchadan o'tamiz? Maslahat qilib o'zimga o'yirimman deysa mana aka. 50 ta emas, 100 dan o'tib beraman. Baravar aka. 4 million 900 ming so'mdan aka ishqibozga mana. 4 million 900 ming so'mdan 5 million 300, 5,5 million chiqarilayotgan qo'zi so'g'liqlarimiz aka. Sizga bugun 4 million 900 ming so'mdan dastlabkilari mutlaqo tekin vodiy bo'ylab. Undan u yog'iga kelishilgan holda 200 ming so'mdan qo'shib bersangiz 12 viloyat bo'ylab jo'nataveramizmi aka? Jo'nataveradi. Akmaljon ishqibozga mana. Ulkan dastlabki kelsak, ketaveradi, dunyo bo'ylab ketadi, kelsak bo'ldi. Keyingi partiyaga o'tamizmi? Keyingi partiyaga egizada xolasa. Egizdan zo'rlardan. Joningiz sog' bo'lsin. Videoni oxirigacha kuzatib aka, like-ni tirsillasib turasizlar.
Ko'pchilik akalarimiz Donyorbek arzonchidan egiz qo'ylarga ulgurmay qolishyapti ekan aka. Xudo xolasa ishqiboz bo'lsangiz, narxini eshitmay telefonni qilib, telefonda narxini so'rab olavering aka. Doniyor akam chiroyli qilib maslahatini ham beradi xudo xolasa. Mana bu jonivorlarga, egizlarga ahamiyat bering. Biz buni ma'lumotini berganimizcha aka 3 minut vaqt ketyapti. 3 minutgacha kimdir oldin, kimdir keyin YouTube kanalimizga kirib qolishyapti aka. Mana bu egizlar, egiz bu bitta qoringa tushgan egizak qo'ydi bollari, ikkalovi ham urg'ochi, ikkalovi ham qorin tashab qolibdi xudo xolasa mana aka. Mana bu qo'zlarga bitta ahamiyat berib qo'ysalar kelar, arqa bo'ylari qizarib yotgan variantlardan toza nasldorini qidirib yurgan akalarimiz xudo xolasa. Bularning yoshligi qanaqa aka bo'ladi? 10 oylik plyus-minus qo'yamiz, tug'lar ish buzmagan. Hop. Xudo xolasa birinchi qoringa tug'ib beradi Akmaljon. Birinchi qoringa tug'ib beradi, xudo xolasa aka. Mana akalar, mana bularga bitta ahamiyatni bering. Yuzlari, hamma taraflama qo'y, yaxshi narsa ekanligi aka. Qorin tashab qolibdi, o'zingiz bir ko'ringda aka, egizak qo'ylarni mana aka. Mashalloh. Ishqiboziga tavsiya qilaman aka, mana bu ikki tarafga ham qorin tashab qolibdi xolasa. Mana bu jonivorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz. Zo'rini olaman degan akalarimizga Keldi mana tavsiya qilaman mana. Bir jupak, bittasi qashqa, bittasi tim qora kashtan ekan. Bu qo'zlar ko'ringiz. Mana akalar, egizda xudo xolasa bir jup bir-biridan ajratsangiz adashasiz aka. Bari boshimizni tortib beradi. Bitta qo'rada tursa bular umuman baramaydi. Chorvani ko'paytirib, maza qilib yurasiz aka. Buni aka realni sotiladigan narxi nech pul aka? Obunachilarga. Qo'yingizni ko'rdim, Donyorbek jo'natib yubordi, telefon qilsin. Bo'ladigan narx ham aka. Tortib o'tirmaylik. Buni 12,5 ga olsin. Barbar aka, 13,5 yo'q bugun. 12,500 ga bugun qo'y aksiya bo'ldi Akmaljon. Barbar mana aka. hamalar. Joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa ulgurib qoldi aka. Buni tushungan tushunadi, tushunmagan o'zi biladi akalar. Ishqibozni telefon qilsa bo'ldi, tamom, ishi bitadi. Ko'ryapsiz kengligini, yelka kengliklari. Yelka kengligi. Degan qo'y bo'ladi Akmaljon. Buni endi hozir arqa bo'ylarini ikkovini ham qizaryapti ekan. Yoniga borsangiz qarang. Bir-biridan o'zi vahshi tiki qo'ylar ekan, qo'ylar. Mana aka. Buni so'zi yelin tashab qolibdi aka, mana orqasida. Mana ikkalasi ham o'sha yerini tashab, qorin tashab qo'ygan qo'ylarimiz. Mana. Bo'ldi, ahli to'rtinchi aka bitta ko'rsatib oling. Yaxshi niyat qilib boqishadi, bo'g'oz qo'ylar. Ikki o'yan bo'g'oz aka. Mana shundaydan yelini bor ekan. Yelini bor. Xudo xolasa, hozir ushab ko'rsatganim misol odam yo'qdek, ko'miz qiynalyapmiz mana. Rektor shogird bo'lganda hozir ushab ko'rsatardik bu qo'ylarni. o yelinlarga bitta ahamiyatni berib qo'ying aka. Mashalloh mana. Mana hoji aka. O yelinni ko'ring ha, mana o yelinga ahamiyatni bering. Ikkovini ham tagida bor ekan. Xudo xolasa aka, yiliga egiz bolani olib, egizakda xudo berib tug'ib qoladigan bo'lsa, ishonavering. Chorvangizni ko'paytirib yurasiz aka. Bitta bu qo'y, shuni egiz tug'di bo'ldi, narxi 13 milliondan sotasiz. Yosh qo'ydi narxi o'ta qimmatlayotibdi aka, egizak bo'lsa. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Akalar, xudo xolasa mana hozir qo'ydi ushalmadik, bir ushab ham ko'rsatdik. Mana buni tagiga ahamiyatni berib qo'yingda, naq bo'g'oz aka mana bular. Arqa bo'yin qizarib mana. Qo'ydi ko'ringda, xudo xolasa mana aka. Arqa bo'ylari qizarib. Tagi ikkalovi ham naq bo'g'ozini zo'rini olaman degan akalarimizga tavsiya qilaman. Mana qo'ydi ushab bir ko'rsatib ham o'tdik aka. Aloqaga chiqarasizlar, ishqiboziga tavsiya qilaman. Jonivorlarga bitta ahamiyatni bering. Ikkizakchi qo'yimizni naq bo'g'ozlardan keldi. Akalar, xudo xolasa Donyorbek arzonchini qo'rasida dollar ham qo'ydi, zo'ri chiqmay qo'ydi degan obunachilarimiz uchun. Sizlar uchun bugungi videomiz maxsus. Videoni oxirigacha ko'ring aka. Sizga mana bunday so'liqda deriskisi chiqadi xudo xolasa. Mashalloh. Mana bu jonivorga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz hoji aka. Haligi nima desa bo'ladi? Otdagi sovutilgani ekan aka, o'ynashini qarang. Qoni qaynab turibdi, yoshdali bola, yosh. Yosh devichka, men qo'ydi qarang, ey. Yaxshi qo'chqor bo'lsa tarbiyalab olaman degan akalarimizga keldi mana. Lekin arqa bo'yni ham qizarib qolibdi aka, qochqon bo'lsa tug'ib beradi-da, xudo xolasa aka. Akmaljon, yaxshi qo'chqor bilan yurgan deyishdi. Qochgan bo'lsa tug'ib beradi, yo'qsa aka. O'zingiz ham bitta ko'ring, yelini ham solib qolibdi bu qo'y aka. Xudo xolasa, men qo'ydi qarang, mashalloh. Hali qo'zi aka, xudo xolasa yosh narsani zo'rini olaman degan akalarimiz. Bugun aloqada bo'linglar, Donyorbek akaga haqiqiy sifatlardan kelgan jonivorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz aka. Mashalloh. Hammamizga mana shunaqa toza nasldor dollardan qo'ylardan boqish nasib qilsa aka.
Aka partiyalarimiz bugungi ham ko'p ekan. Buni yoshlik qanaqa dedingiz? Akmaljon 10 oylik atrofida qo'yimiz. O'ylik atrofida. Haqiqiy shu mana. Qo'ydi qarang. Dik. Hechdan ta ko'raychi. O'tamish edi. Mana. Mashalloh mana Mana. aka. Shuni to'kilishini qarang mana. Baraz. Mana. O'zi to'kilaveradi, mana tulaveradi mana o'zi. Gap. O'smaydi. Mana bunday qisman to'planyapti mana. Joningiz sog'. O'smaydi buni uchun. Buni narxini obunachilarga chiroyli qilib, realniy narxini aytan aka, obunachilar sizdan olib xursand Yaxshi bo'lishsin. ko'k baldi 7 million, 6 million deymiz buni. Bo'ldi, realniy. Taqalgani 5 million 700 ming so'mga dastlabkasi ham bizda. Joningiz sog' bo'lsin. 5 million 700 ming so'm aka ishqibozga, xudo xolasa tavsiya qilaman. Qo'ydi qarang. Bitta ahamiyatni berib qolsa aka, like bosib. Urg'och qo'yimiz, chorvani ko'paytirib olib yuraman. Doniyorbekdan yaxshisi bormi degan obunachilarga tavsiya qilaman aka, aloqaga chiqing, ishingiz bitadi xudo xolasa. Qo'ydi zo'rini olaman degan akalarimizga bugun Doniyorbekdan o'ta ham go'zallardan. Videoni oxirigacha kuzatib turasizlar, xudo xolasa biz keyingi partiyalarga ham zo'rlardan chiqarib beramiz. Keyingi partiyamizga ekesak qo'ydi haqiqiy zo'rini olib ko'paytirib yuraman degan akalarimizga sizlar uchun o'ta ham go'zallardan. Mana bu jonivorlarni qulog'iga ahamiyatni berib qo'yingdi. Ikkalovi ham bir xil variantlarda aka. Yoshini olib ko'paytirib yuraman. Toza hisorisidan bormi degan obunachilarimizga mana bu jonivorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz aka. Egiz tumorlari ham bor, mashalloh. Ulardagi egalarini, telefon nomeri, ma'lumoti hamma yo'g'i bor-a? Hammasi bor, adresi bor. Adres, telefon nomer, hamma ma'lumotlari bor aka. Nomerlarini olib, videolarga olib olinganlar. Xudo xolasa telefon qilsalaring, buni ma'lumotlarini aka sizlarga Telegram orqali tashab beriladi. Mana bu jonivorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz. Ikkala bitta garbonosini ko'rsatib qo'ylik bo'ladi. Mana aka, o'zingiz ko'ringda. Poti zokisidan ekan lekin. Bunisi birinchi tug'ilgan ekan, qo'ya. Ha, bunisi ikkinchisi. Mana, mashalloh. Mana bu jonivorlar ko'ringda. Mana akalar. Xudo xolasa, qo'chqor ko'rganmi aka bular? Akmaljon bu qo'chqor ko'rmagan u. Qo'chqor ko'rmagan bular. Yoshda hali bu. Hali yosh. Ancha yil bolasini olib ko'paytirib yurishaveradi. Kuziga qo'shib yuborsa bo'laveradigan variantda. Mana aka, kuziga keyingi yilga bolasini olib ko'paytiraman deganlarga o'ta ham zo'rini olib ko'paytiraman deganlarga. Mashalloh. Mana bu egizlarga bitta ahamiyatni berib, bittadan like bosib turasizlar akalar. Mashalloh. Qo'ydi zo'rini olib ko'paytiraman deganlarga. O'ta ham go'zallardan ekan, lekin limuzin ekan, qo'y aka uzunligini qarang. Limuzinidan. O yaltirashini qarang, Akmaljon yaltirashini, ha? Mashalloh. Zo'rini olib ko'paytiraman degan egizak qo'ylarimiz yetib keldi akalar. Chorvani ko'paytiraman degan akalarimizga sizlar uchun bugungi videomiz maxsus. Buni aka realniy narxi, bo'ladigan narxi necha pulga beramiz aka? Akmaljon, Obunachilarga bo'ladigan narxi. bo'ladigan nima? Qarang. 5 milliondan ketaveradi. 5 milliondan 10 millionga. 10 millionga ketaveradi. Barbar aka. 10 million so'mga ketaveradi akalar. 5 million so'mdan ishqibozga tavsiya qilaman. Telefonni qiling, ishingiz bitadi aka. 5 million so'mdan mana bu egizlarga bitta ahamiyatni berib qo'yasiz hoji aka. Jonivorlarga bitta ahamiyatni beringda. Yurishlari zo'rmi aka qo'ydi? Bitta ko'rsatib qo'ylikchi aka, qo'yib yuboringchi. Mana aka. Mashalloh. Xudo xolasa arzon variantlardan akalar 5 million so'mdan ketaveradi. Bo'yvaslari 70-75 atrofida. Telefon qilsalaring ishlaringiz bitadi aka. Telefon qiling ishingiz bitadi mana. Jonivorlarga bitta ahamiyat bering.